Своя tursin. Assalomu alaykum, ahli gruppa, mana Tolib aka. Mana kelin chavoqlarimiz. Hammasi, xudo xohlasa, tirik. Так, 10 17 ta paket bo'ldi bizam. 5 kilodan ichiga har bittasini. Sanashlaringiz mumkin. Sanasa bo'ladi shu yerdan shunday. 85 kilo baliq bor ichiga. Ha. Так. Tushirayotgan manzilimiz Ko'kturba, bu tarafdan keldik faqat. Mana poytaxt. O'rta Ozero. Mana shu yoqdan olib kelib, xudo xohlasa, tushirib olamiz. Yarmini shu yerga tushirmoqchi biz, yarmini tepaga, xudo xohlasa. Так, 19 may 2025-yil. Mana, xudo xohlasa, mana shu yerdan to'kamiz. Xo'sh, negativchilar, yana biza tayyorlaganmiz chavoq, unday bunday demanglar. Hech qanday baliqchilarning aloqasi yo'q bu yoqqa. O'zimiz oshna og'ayni bilan. Faqat mana Tolib aka hissa qo'shdilar. Hissalarni qo'shdilar. Imkon qadar. Xudo xohlasa, Alloh xayrli qilsin ishlarimizni. Chavoqlarimiz 5 grammdan har bitta donasi 1 kilo 200 ta dona ketaydi. 1 kilo 200 ta dona. Bu yoqqa 85 kilo baliq bor. 85 kilo baliq olib keldik, xudo xohlasa. Duo qilib qo'yinglar, Alloh xayrli qilsin ishlarimizni. Bitasini ochib to'king, qani.